Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve l'akibatu lilmuttaqin. Assalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd, assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Müslüman kişinin ahlak hakkı da olup oraya iken dersimizin nabattakisi. Bugünkü sohbetimiz Müslüman muallim, müderris, Müslüman okutucunun ahlakı. Mana şu hakkı da bulalım. Bu ham juda bir muhim bo'lgan mavzulardan. Gerçi siz bilan biz parvo qilmaganimiz bilan, lekin bir xalqni yuksalishi yoki tubanlashib ketishligi muallimlarning qilayotgan mehnatiga bog'liq bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga nozil bo'lgan ilk oyat bu Alaq surasidan. Va 23 yıl davomida Rasulullohga nozil bo'lgan oyatlarning ichida birinchi tushgan kalimasi bu o'qing kalimasi bo'ldi. Bismillahirrohmanirrohim. Iqro bismi robbikallazi xalaq. Ey Muhammad, barcha mavjudotni yaratgan zot bo'lmish Parvardigoringiz nomi bilan boshlab o'qing. Dinimiz birodarlar ilm dini. Dinimiz ilmga targ'ib qiladi. Chunki qarang, Alloh taolo keyin qanchadan qancha oyatlarda siz bilan bizga buyruqlarini tushirdi. Lekin mana shu buyurgan buyruqlarning ichida eng birinchi tushgani o'qing. Nun wal qalami va ma yasturun. Qalam va u bilan farishtalar bitadigan bitiklarga qasam. Ilmni darajasi qanchalik ulug', qanchalik qadri baland. Dinimiz ilm dini. Alloh taolo boshqa surada shunday marhamat qiladi. Astaidu billah. Yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat wallohu bima ta'maluna khabir. Alloh sizlardan iymon keltirgan va ilm ato etilgan zotlarni baland daraja, martabalarga ko'tarur. Alloh qilayotgan amallaringizdan xabardordir. Iymon keltirganlarni ko'taradi Alloh darajasini. Va iymon keltirganlarning ichida ilm berilganlarning darajasini Alloh ko'taradi. Ilmli kishining darajasi ilmsiz kishilardan baland bo'ladi. Endi mana shu ilmli kishilarni ilmli bo'lishiga kim sabab bo'ladi? Muallimlar, mudarrislar, o'qituvchilar. Innama yakhshallohu min ibadihi al-ulama. Allohdan bandalar orasidagi olim, bilimdonlargina qo'rqadi. Allohni ko'proq taniydiganlar ko'proq qo'rqadi. Endi kim ko'p taniydi? Ilmli odam ko'p taniydi. Ilmli odamga bu ilmni kim o'rgatadi? Muallim, mudarris, o'qituvchi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan ilmning fazilati haqida juda ko'p hadislar aytilgan. Imom Muslimning sahihlarida keltirilgan hadis Rasululloh marhamat qiladilar. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallohu lahu bihi tariqan ilal janna. Kim ilm talab qilib yo'l bossa, Alloh taolo mana shu bosgan qadami bilan uni yo'lini jannatga oson qilib qo'yadi. Inson bolasi dunyodan ko'z yumib ketar ekan, hamma amallari to'xtaydi. Savob amallar ham, gunoh amallari ham. Faqatgina 3ta amalidan u qabrida yotar ekan unga ajr borib turadi. Shundan bittasi sadaqati joriya. Yurib turgan, odamlar foydalanib turgan sadaqasi. Orqasidan duo qiladigan solih farzandi, farzandi orqasidan savob borib turadi hamda ilmun yuntafa'u bihi. Odamlar foydalanib turadigan ilm. Mana bir hadislarni keltiramiz Rasulullohni. Man xaraja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillahi hatta yarji'a. Kim ilm talabida ko'chaga chiqar ekan, bas uyiga qaytib kelguncha u kishi Alloh yo'lida. Imom Termiziyning sahihlarida keltirilgan hadis payg'ambarimiz aytadilar. Innalloha va malaikatahu la yusalluna ala muallimin nasil khayra hatta al-haytan fil bahr. Albatta Alloh va malaikalar odamlarga yaxshilikni o'rgatadigan kishiga salovat aytadilar. Odamlarga yaxshilikni o'rgatadigan kishiga salovat aytadi muallimga. Bu yaxshilik diniy bilimmi yoki biriga dunyoviy matematika, fizika degan yaxshilikmi shu ilmlar? Yaxshilik. Demak shu kishiga Alloh taolo va farishtalar salovat aytadi.
Hatto suvdagi baliqlar ham odamlarga yaxshilikni ta'lim beradigan kishiga istig'for aytadi, unga salovat aytadi. Birodarlar, ilmni qadri shunday baland ekan. Muallimni, mudarrisni, o'qituvchining mehnati islomda shunday qadrlanar ekan. Shuning uchun o'qituvchi aka-ukalarimiz bo'lsa, opa-singillarimiz bo'lsa, bilib qo'ysinki, islomda ularning qadri baland. Modomiki Alloh uchun ishlayotgan bo'lsa. Agar biz o'qituvchilarni mehnatini qadrlaganimizda qanchalik muhim ish ekanligini tushunganimizda o'qituvchilikka olinayotgan odamlarni ham nihoyatda diqqat bilan imtihon qilar edik. Chunki tabiblikka olishlik yoki boshqa biror bir kasbga kirmoqchi bo'lsa bir inson qattiq imtihon qilinadi. Masalan, tabib o'zining ishida bir xato qiladigan bo'lsa, bir odamni o'limiga yoki bir nogiron bo'lib qolishiga sabab bo'ladi. Endi o'qituvchi xato qilsa-chi? O'qituvchi kim? Naqqosh. O'quvchi kim? Bu oppoq daftarni varadi. O'qituvchi qo'lidagi qalam bilan mana shu oppoq daftarga o'zi xohlagan, o'zi bilgan, qo'lidan kelgan naqshni chizadi. O'quvchi o'qituvchisi bergan naqsh bilan hayotda yashaydi. Agar bu o'qituvchi mohir bo'lsa, chiroyli naqsh chizgan bo'lsa, chiroyli bir surat chizgan bo'lsa, bu bola hayotda mana shunday bo'lib yashaydi. Yaxshilikni o'rgata oladigan bo'lsa, qalbida yaxshilikka bir muhabbat uyg'ota oladigan bo'lsa, o'qituvchi birinchi uni odam qiladigan. Bolalarimizni maktablarga olib borib bergandan keyin ishimiz bo'lmay qo'yadi aka-ukalar. Qarang-da, bu shunga bir og'ir mehnatki, bu mehnatni qilgan odam biladi. Siz bolangiz bilan o'tirib, biror marta uy vazifasini tayyorlab ko'rishga harakat qilganmisiz? Bolangizga yoki umuman xat-savod yo'q odamga bir harf tanitib tushuntirishga harakat qilganmisiz? Bu shunaqa og'ir mehnatki, buni qilgan odam biladi. O'qishni, yozishni bilmaydigan farzandingizni o'sha o'qituvchi ko'zini ochadi. Raymond Kemoncha so'm deb qo'ysa, odamlar g'udirab ketadi. Qandaydir maktabni chiqimlariga bir qandaydir mablag' talab qilinsa, ota-onalar norozi bo'ladi. Birodarlar, sizlardan talab qilmay turib, o'zingizlar olib borib berishingiz kerak u yerga. O'qitib ko'ring-da o'zingiz bolangizni. Qiyin narsa bu. Lekin qadrlamaymiz. Qadrlamaymiz. Shuning uchun muallim bo'layotgan odamlar yelkasida qanchalik katta mas'uliyat, katta omonat turganligini tushunib yetishligi kerak. Bu darsimizni 3 qismga bo'lib o'rganamiz. Birinchi qismi muallim, musulmon muallimning ilmi haqida. Ikkinchisi uning o'zi haqida, shaxsiyat haqida, ichki dunyosi haqida. Uchinchisi talabalar bilan qiladigan muomalasi haqida. Birinchidan musulmon muallimning ilmi haqida. Chola bilimli o'qituvchini hech kimga keragi yo'q. Bu chola bilimi bilan nima ish qila oladi? Chola bilimi bilan nima o'rgata oladi bolalarga? Undan ta'lim olib chiqqan bolalar ham xuddi o'ziga o'xshagan chola bo'ladi. Foydasidan ko'ra ko'proq zarari bo'ladi. Shuning uchun musulmon odam, musulmon muallim o'zi o'rgatayotgan fanida mohir bo'lishligi kerak. Chuqur bilim egasi bo'lishligi kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Inna Alloha yuhibbu idza amila ahadukum amalan an yutqinahu." Sizlardan bir kishi biror ishni qilsa, shu ishini puxta qilishligini Alloh yaxshi ko'radi. Bu nafaqat o'qituvchi, umuman har birta kasb mehnat egasiga tegishli narsaki, o'zingning ishingda mohir bo'l. Eplamachi, hazakan bo'lma. Qur'onda Alloh taolo Baqara surasida Tolut va Jolut qissasini siz bilan bizga bayon qiladi. Mana Banu Isroil qavmi ularning ichida payg'ambar bo'lgan kishiga ular aytishdi: "Sen bizga ichimizdan bir podshoh tanlab ber." Va qala lahum nabiyuhum innalloha qad ba'atha lakum Toluta malika. Payg'ambar ularga aytdi: "Albatta Alloh sizlarga Tolutni podshoh qilib tayinladi." Ular podshoh talab qilishdi. Alloh Tolut ismli bir ko'ncha kishini podshoh deb belgiladi. Bani Isroil uni podshoh bo'lishini kutmagan edi. U qayoqdan bizga podshohlik qilsin? Axir biz podshohlikka undan ko'ra haqliroqmiz-ku. Qolaversa, unga keng, katta mol davlat ato qilinmagan bo'lsa deyishdi. Payg'ambar aytdi: "Albatta Alloh uni
sizlarning ustingizga sayladi. Va unga ilmda va jismda quvvatni ziyoda qildi. Alloh mulkini o'zi istagan kishiga beradi. Podshoh tayinlanayotganda unga berilgan narsalar ichida birinchi nima aytilindi? Ilm aytilindi. Podshoh bo'lsa ham ilm kerak ekan. Podshohmi? Ilmli bo'lishligi kerak ekan. Siz bilan bizning farzandlarimizga ta'lim berayotganlar haqiqiy bilim egasi bo'lsin. Faqat diplomga ega bo'lgan odam bo'lmasin. Shuning uchun muallim, o'qituvchi o'zini fanida mustahkam, puxta ilm egasi bo'lishligi shart. Biz ham bir eslasak yoshligimizni. Maktabda o'qigan davrimizda bitta yoki ikkita bir muallim bo'lgan, haqiqatan haligini hamma yaxshi ko'rgan o'quvchilar. Shuni darsiga hamma qiziqib borgan. Ya'ni shunday o'qituvchilar bo'lgan, hech kim uni darsiga kirishni xohlamagan. Biz o'zimiz isbotimiz. Agar mohir bo'lsa, biz o'zimiz borganmiz darsiga, biror darsini qoldirmasdan. Endi chola savod bo'lsa, eplamachi bo'lsa, hech kim uni darsiga kirishni ham xohlamaydi. Ikkinchidan, muallim, musulmon muallim o'zi ega bo'lgan ilmni o'stirib turishligi kerak doim. To'g'ri, jamiyani bitirdingiz, qo'lingizda diplomingiz, shahodatingiz bor, muallim bo'lib ishlayapsiz. Bo'ldimi? Yo'q. Ilm o'sib turadigan narsa. Ilm rivojlanib turadigan narsa. Agar to'xtab qolsangiz, qolib ketasiz. O, palonchi shuncha narsani biladi, qadam bilarkan shuncha narsani. U ham senda xodimda bolasi. Sen ham unda xodimda bolasisan. Faqat u sendan farqli o'sishini to'xtamadi. Ilmini rivojlantirib turibdi. Alloh taolo Yusuf surasida aytadi, astagfirullah, va fawqa kulli zi ilmin alim. Har bir ilm sohibining ustida undan ustunroq bilimdon bordir. Tushunarlimi? Bir xil jamiyani bitirib chiqdik, bir xil qo'limizda shahodat olmamiz bor, bittamiz ilmliroq bo'lib ketdik. Nimaga? Ilmda to'xtamadi, ilmda davom etib turdi. Payg'ambarimiz aytadilar, ihris ala man yanfa'uk wasta'in billahi va la ta'jas. Senga foydali bo'lgan narsaga haris bo'l, Allohga suyan, ojiz bo'lma. Demak, musulmon muallim o'zini ilm darajasini doimiy suratda yuksaltirib turishlikka haris bo'lishligi kerak. Uchinchidan o'zi bilgan ilmni yetkaza bilishlik. Masalan, bir odam bir narsani biladi, ilmlik. Bu bitta narsa. Endi buni yetkaza bilishlik ikkinchi narsa. Biladi, faqat qanaqa qilib yetkazishni bilmaydi. Endi bir muallim, bir mudarris osonlik bilan yetkazyaptimi? Demak, o'zining ishida mohir. Nafaqat biladi u, qanday yetkazishni ham biladi. Qur'onga murojaat qilamiz. Astagfirullah. Va iz qala robbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Islom. Ey Muhammad, Parvardigoringiz farishtalarga men yerda odamni xalifa qilmoqchiman deganida ular aytdilar. U yerda buzg'unchilik qiladigan, qonlar to'kadigan kimsani xalifa qilasanmi? Holbuki biz hamdusona aytish bilan seni ulug'laymiz va sening nomingni mudom pok tutamiz. Qola inni a'lamu ma la ta'lamun. Alloh aytdi farishtalarga, men sizlar bilmagan narsani bilaman. Va u zot odamga barcha narsalarning ismlarini o'rgatdi. So'ngra ularni farishtalarga ro'baro qilib dedi. Agar xalifalikka biz haqdormiz degan so'zlaringiz rost bo'lsa, mana bu narsalarni ismlarini menga bildiring. Odam alayhisalomga Alloh taolo nimani ismini o'rgatdi? Nimaki bo'lsa koinotda hamma narsani o'rgatdi. Tog', mana bu shamol, mana bu suv, hamma narsani ilmini o'rgatdi-da va mana shu narsani farishtalarga qanday yetkazishlikni ham o'rgatdi. Bu muhim narsa. Bilish bitta narsa, yetkazishlik ikkinchi narsa. Agar Alloh taolo faqat bu narsalarda ismini o'rgatib turib, qanday qilib farishtalarga bildirishlikni ham bildirmaganida, Odam alayhissalom buni uddasidan chiqa olmadi. Demak, muallim, musulmon muallim, umuman o'qituvchi o'zidagi narsani yetkazib berishlik ilmini ham istashligi kerak bo'ladi. To'rtinchisi sabr. Muallim sabrli bo'lmasa muallim emas. Sabr bilan ilm nima? Qorin bilan belga o'xshaydi. Qorin bo'lmasa bel bo'lmaydi, bel bo'lmasa qorin bo'lmaydi.
innama yuvaffas sabiruna ajrahum bighayri hisab. Hech shak shubha yo'qki, sabr toqat qiluvchilarga ajr mukofotlari hisob kitobsiz to'la to'kis qilib berilur. Muallim odam sabr bo'ladi, sabrli bo'ladi. Aks holda muallim bo'la olmas edi. Chunki muallimni olayotgan oyligi bilan qilayotgan mehnatini taqqoslasangiz, qilayotgan mehnati yarasha emas oyligi. Shunga sabr qilib yashayaptimi? Demak, muallim sabrli bo'ladi. Endi musulmon muallim qanday sabrli bo'lishligi kerak? Salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqbaddar. Alloh yo'lidagi mehnat mashaqqatga sabr toqat qilib o'tganlaringiz sababli endi bu jannat sizlarga tinchlik va osoyishtalik bo'lgan. Mana shu sabr qilgan uchun insonga sabr nima edi? Sabr shikoyat qilmasdan yashash edi. Sabr rozi bo'lib yashashlik edi. Ilm o'rgatyaptimi o'qituvchi? Sabrli bo'lsin. Bari keng bo'lsin. Ayrim bir muallimlar ham bor. Bir marta tushuntirdim, ikki marta tushuntirdim, uch marta tushuntirdim, tushunmaydi. Bor. Bor. Senga tushuntiradiganini top. Senchi? Sen muallim emasmisan? Sening ishing shu emasmi? Muallim birodarlarimiz yaxshi biladi, sinfda ichida zehnli bolalar bor, 2-3 ta. O'rtacha zehnlilar bor va zehni pastroqlar bor. Shularga muomala qilayotgan paytda muallim ichidagi eng zehni pastroq bo'lgan kishilarga qilgan muomala qiladi umumiy. Sunnat bu, payg'ambarimiz aytganlar: "Ad-doifu amirur rakib." Rakibning karvonni amiri ichidagi zaif kishisi. Nima deb tushunamiz buni? Safarga ketayotganda 10 ta odam bo'lsa, 10 ta odam mingan ulovi 10 xil. Shularning ichida sekinroq yuradigan, nochorroq ulovni yurishida yurish kerak qolganlar. Demak, muallim ham sinfga muomala qilayotganda zehni pastroq bo'lgan odamga muomala qilgandek, sabr bilan 2 martami, 3 martami, 5 martami tushuntirishligi kerak. Zehnlilar bir marta aytganda ilib qoladi. Agar safarga chiqqanda tez yuradigan yurishida yurib bersa, ona zaiflarda ahvoli nima bo'ladi? Demak, zaif karvonning amiri. Endi bir marta tushuntiraman, shuni olinglar. Xolisanglar shu, xolamasanglar shu. Unaqa gap ketmaydi. To'g'ri, muallimga sabr qil deyish oson. Uni olayotgan oyligi, uni sharoiti, uni olayotgan oyligi ehtimol yo'l kerasi bilan qornidan oshmas. Hamma sirmasda bu. O'qituvchining oyligi doim oz bo'lib kelgan. Lekin shu o'qituvchi birodarlarimizga bashorat ki, siz musulmon bolalarga ta'lim beryapsiz. Siz odamlarga yaxshilikni o'rgatyapsiz. Payg'ambarimizning hadisini eshitdik. Odamlarga yaxshilikni ta'lim beradigan kishiga Alloh, farishtalar salovat aytadi. Suvdagi baliqlar salovat aytadi, gunohlarini kechirishiga istig'for aytadi. Mana shu bashorat siz uchun agar Alloh uchun ishlayotgan bo'lsangiz. To'g'ri, olayotgan oyligingiz oz. Lekin u oylikni, u maoshni barakotli qilib beradigan kim? Nima? Siz maoshingizni oz berish ekan bo'lsa, oz berish ekan bo'lsa, bu norasida bir go'raylardan alamingiz olasizmi? Ularda haqqingiz ularga ta'lim berishingiz, sabr bilan o'qishni, yozishni o'rgatishingiz. Ularda haqqingiz siz ustingizdagi. Nima? Shu go'raylarning haqqini yeb, eplarga dars o'tib chiqib ketaverasizmi? Agar oyligingiz oz bo'lsa, sharoiti zo'r bo'lmasa, bu musulmon bolalarni Robbisi qarab turib sizga. Sizga berilgan ozgina maoshni Alloh taolo barakatli qilib qo'ya oladi, yo baraka nimaligini bilmaymizmi? Shuning uchun musulmon birodar sabrli bo'ling. Oyligingiz ozligi ham, sharoitingiz zo'r emasligi ham. Sabr borasida. Mashhur qissa, Qur'ondagi Kahf surasidagi qissalardan Musa va Xizr alayhissalom qissalar. Banu Isroil sargardonlik yillarida yurar ekan, Musa alayhissalomdan kelib ayrim yahudiylar yer yuzidagi eng ilmli odam kim deb so'radi. Musa alayhissalom men dedi. Haqiqatan payg'ambar, Qur'onda ismi kelgan 25 ta payg'ambarning eng buyuklardan bittasi, ulul azmina rusul men dedi. Shunda Alloh taolo Musa alayhissalomni malomat qildi, itob qildi. Siz qayerdan bilasiz eng bilimli ekanligingizni?
Nimaga menga qaytarmadingiz Alloh biladi deb? A falon joyda bir bandam bor sizdan ko'ra ilmliroq dedi. Muso alayhissalom ana shu bandasiga uchratishligini Alloh taolodan ruxsatini so'radi. Qarang, Muso payg'ambar 5 ta ulug' payg'ambar, Nuh, Ibrohim, Muso, Iso va Muhammad alayhissalotu vasallam. Mana shu ulug' payg'ambarlardan bittasi. Albatta nariga ilmli deyilgan Xizr alayhissalom manzilat jihatdan Muso alayhissalomdan pastroq. Lekin Xizrda Muso alayhissalomda yo'q ilm bor ekan. Sizga ta'lim berayotgan odam yoshmi, kattami farqi yo'q. Sizga undagi ilm kerakmi? Siz unga bo'yningizga borasiz. Ha? Domlani o'qitatda qilish kerakda. Unaqa emas, birodarlar. Muso alayhissalom istab Xizr alayhissalomni topib bordi. Borib Muso unga senga bildirilgan bilimdan menga ham to'g'ri yo'lni ta'lim berishing uchun senga ergashsam maylimi dedi. Ruxsat so'rayapti. Ruxsat so'rayapti. Sizda ilm bor ekan, shu narsani o'rganishingizga sizga ergashsam maylimi? Shagit qilib olasizmi deya. Yana qaytarib aytamiz. Xizr alayhissalomdan Muso alayhissalom darajasi baland. U Xizr aytdi. Aniqki sen men bilan birga ilm mashaqqatlariga sabr qilishga hargiz toqating yetmas. Mendagi bilimni o'rgangani sizni sabringiz yetmaydi. Kimni sabr yetmayapti? Muso alayhissalomdimi? Banu Isroilni mana shunday qilgan muammolarga sabr qilgan Muso alayhissalomning sabri yetmaydimi? Sabrsiz odam ilmli bo'la olmaydi. Ilmli bo'ldimi demak sabri bor ekan buni. Muallim bo'lib ishlayaptimi demak sabri bor ekan buni. Shuning uchun ilmli odamga borib murojaat qilganingizda undagi ilm sizga kerakmi? O'zingizni qayda turganligingizni, o'zingizni kimligingizni va ro'parangizdagi odam kimligini esdan chiqarmang. Muso payg'ambar Xizrdagi ilmni olish uchun bir kunmi, ikki kunmi yurib boryapti. Demak, akalar, ukalar ilmni oldiga boriladi. O'zi farzandlarni ilmsiz bo'lishiga o'qituvchilar emas, ota-onalar aybdor. Darsini qildingmi? Kundaligini olib kel. Nimaga ertaga kelding? Nimaga bugun bormading? Nimaga baho olmayapsan? Nimaga kitob o'qimayapsan deb otangga qiziqmaydi? Qars ikki qo'ldan chiqadi. O'qituvchi haqqincha talab qilsin. Agar uyda ota-ona, sizga kerakmi uni bola ilmli bo'lishiga? Bu bolaning ilmli bo'lishi sizga kerak, sizni bolangiz u. Ha, bu o'qituvchilar ishlamay qo'ydi. 30 ta bolani qasmisiga qarab ulgursin 45 daqiqaning ichida. Sen bitta bolangga o'zing vaqt ajrata olmayapsan 24 soat ichida bir 10 minutda. Uchinchi ma'lumot qilmanglar, o'qituvchilar yomon bo'lib ketdi, dars berish biz o'zimiz yomonmiz. O'qiyotganlar bolalar o'qiyapti. Nima demadinglar? Biz o'zimiz aybdormiz. Demak, ilm berayotgan muallimga ham, ilm o'rganayotgan talabaga ham sabr lozim bo'ladi. Nechta narsani gapirdik? Birinchisi ilmli bo'lishligi, ikkinchisi ilmni rivojlantirib turishligi, uchinchisi odamlarga yetkazishni bilishlik, to'rtinchisi sabr. Keyingi banda musulmon muallimning musulmon o'qituvchining o'zi bilan qiladigan muomalasi. Birinchisi ixlos. Birinchisi ixlos. Muallim, musulmon muallim, musulmon o'qituvchi hech qachon oylik uchun ishlamaydi. Birinchisi qalbida ixlosi bo'lsin. Alloh uchun ishlayotgan bo'lsin. Aytib o'tdik, oyligi oz, to'g'ri, oz. Lekin qarang, o'sha o'qituvchining oyligiga. O'sha muallimchi o'sha oyligi bilan bolasini o'qitadi. Uylaydi, joylaydi, ya'ni yetadi. Chiqqancha emas o'zi. Lekin baraka bor unda. Agar ixlos bilan ishlayotgan bo'lsa, vijdonan ishlayotgan bo'lsa. Alloh taolo baraka bersin. Endi zo'r ishlayotgan o'qituvchi ham bir xil oylik olyapti. Eplab shu soat o'tkazayotgan odam ham bir xil oylik olyapti. To'g'rimi shu? Nariga zo'r ishlayotgan muallimga alam qiladi. Lekin Alloh uchun ishlayotgan bo'lsangiz, birodar, xursand bo'ling. Alloh sizdaqa, Alloh uchun ishlayotgan bandalar haqida shunday deydi. Astag'firillah. Innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jazaan wala shukura wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Ular aytdilar. Alloh uchun ishlayotgan odamlar aytishadi. Oylik uchun emas, maqtov uchun emas, odamlar tan olish uchun emas.
Alloh uchun ishlayotgan, Alloh uchun yaxshilik qilayotgan odamlar aytdilar. Biz sizlarni yolg'iz Allohning yuzi uchun taomlantirurmiz. Sizlardan bu ishimiz uchun biror mukofot va minnatdorchilik istamasmiz, kutmasmiz. Albatta bizlar Parvardigorimiz tomonidan bo'ladigan dahshatli azobidan yuzlab tushirib, turishib, burishib qoluvchi bir kundan qo'rquvmiz. Zo'r ishlayotgan o'qituvchi mansab uchun, oylik uchun emas, Alloh uchun ishlasin. Alloh muhtiyat uni qabandalarda. Boshqa oyatda وَمَا لِيَحَدٍ عِنْدَهُ مِنْ نِعْمَةٍ تُجْزَى إِلَّا بِتِغَاءَ وَجِهِ رَبِّهِ الْعَالَى وَلَا سَوْفَ يَرْضَى U takvador zot huzurida, zimmasida biron kimsaga qaytariladigan ne'mat yo'qdir. Nima yaxshilik qilsa musulmon odam Alloh uchun qiladi. Zo'r ta'lim beryaptimi? Men oligim yarashi ishlayapman demasin. Robbisidan barakani kutaversin. U faqat eng oliy zot bo'lmiş Parvardigorining yuzini roziligini istab, mol-davlatini sarf qilur, odamlarga ta'lim beradi. Qaniydi har bitta muallim, har bitta o'qituvchi komissiyadan, tekshiruvchidan qo'rqib emas, Allohdan qo'rqib ta'lim bergani deydi. Bir xalqning yuksalishi yoki tushib ketishi yoshlariga bog'liq. Yoshlarning yuksalishi, tushib ketishi ta'limga bog'liq. Ta'lim muallimlarga bog'liq. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu davrlarida mana bilasizlar, Umar roziyallohu anhu qorong'i kechalarda xalqni holidan xabardor bo'lish uchun ko'chalarni aylanib yurar edi. Bir kuni aylanib ketayotgandi, devorni orqasida ona bolani so'zini eshitib qoldi. Borib quloq soluvdi, ona aytayapti qiziga. Qizim, bular sut sotaradi. Bugun sut ozroq bo'lib qoldi-da. Ozgina suv aralashtirib olmaylikmi dedi. Qiz aytayapti, axir Amirul Mu'minin bunday qilishidan man qilgan u dedi. Onasi, ha, Amirul Mu'minin uxlayapti joyida. Qadam bilardi buni dedi. Qiz aytayapti, ha, Amirul Mu'minin uxlasa, Alloh ko'rib turibdi-yu dedi. Ko'ring. Allohdan qo'rqib qilmayapti bu ishni. Yoki Allohdan qo'rqib turib bir savobli ish qilyapti. Odamlarni bilishi, odamlarni minnatdor bo'lishi ularga qiziqi yo'q. Keyingi banda tashqi ko'rinishini chiroyli bo'lishi. Musulmon odam o'zi umuman chiroyli yurishligi kerak. Innalloha jamilun yuhibbul jamala. Alloh taolo o'zi go'zal, chiroyli zot, chiroyli bo'lganini yaxshi ko'radi. Muallim xususan ertalabdan peshingacha o'qituvchi o'quvchilarni ko'zi muallimga tikilib turadi. Tabiiy uni tashqi ko'rinishi chiroyli bo'lishligi kerak. Yangi mastur ehtimol, lekin chiroyli bo'lsin, toza bo'lsin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu habbatin min khardalin min kibr." Qalbida xardal donasichalik kibri bor odam jannatga kirmaydi dedi. Xardal donasichalik kibr bor odam jannatga kirmaydi. Shunda bir kishi turib aytdiki, "Ya Rasululloh" dedi. "Men kiyimimni ham" dedi. "Oyoq kiyimimni ham chiroyli bo'lishini xohlayman" dedi. O'zi ham chiroyli odam bo'ladi. "Kiyimim ham chiroyli bo'lib boshqalardan ajralib turishini xohlayman. Shu kibrmi?" dedi. Payg'ambarimiz aytdilar, "Innalloha jamilun yuhibbul jamala." Alloh go'zaldir, albatta go'zallikni yaxshi ko'radi. Al kibru Batarul haqqi va g'ontun nas. Kibr haqqga ko'nmaslik va odamlarni mensimaslik, odamlarga zulm qilish dedi. Demak, musulmon odam tashqi ko'rinishini chiroyli qilib yurishidan maqsadi Allohning roziligi ekanmi? Demak, bu ham ibodat bo'ladi. Musulmon o'qituvchi tashqi ko'rinishini chiroyli qilishligi kerak. Keyingi banda ibrat. Muallim, musulmon muallim o'zi ibrat bo'lishligi kerak. Aytayotgan narsasi avval o'zi amal qilishligi kerak. Faras qiling, domla sigaretni chekib, tutatib kirib turib, ichkariga sinib kirib turib, ya'ni salomatchilik haqida dars o'tayotgan bo'lsa, sigaret chekmanglar bolalar. Sigaret salomatchilikka ham ziyon, cho'ntakka ham ziyon deb gapirib tursa, uni gapini oladimi? Gapirayotgan gapiga teskari ish qilayotganligini ko'rib turib, muallimni 10 tiyinlik qadri qolmaydi. Biz o'zimiz ham eslaylik, qaysi o'qituvchini hurmat qilganmiz? Qaysi o'qituvchidan hayiqqanmiz maktab davrida? Gapirgan gapiga amal qiladiganini. Demak, musulmon o'qituvchi o'zi gapirgan gapiga birinchi amal qilgan bo'lishi kerak.
Shu'ayb alayhissalom o'zini qavmiga shunday deydi. Astag'firu billah. Wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu. Qol o'zim qilmasligim kerak bu narsani. Sof surasida Alloh aytadi. Ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Kabura maqtan 'indallohi an taqulu ma la taf'alun. Ey mu'minlar, nega sizlar o'zlaringiz qilmaydigan narsani qilamiz deb aytursizlar? Sizlarning o'zlaringiz qilmaydigan ishni qilamiz deb aytishlaringiz Alloh nazdida o'ta manfur ishdir. Qiyomat kunida deydi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Buxoriy va Muslimdan kelgan hadisda bir kishi olib kelinadi, jahannamga uloqtiriladi. Jahannamga tushib, ichi shavolar tashqariga chiqib ketadi. Va ichi shavoni atrofida aylanib yurib azoblanadi. Jahannam ahli uni atrofida to'planib, "Ey, bu falonchi yo'q. Ey, falonchi, nima qilyapsiz bu yerda? Axir siz bizni yomonlikdan qaytarib, yaxshilikka buyurmasmidingiz?" U kishi aytadi, "Sizlarga yomonlikni qilmanglar deb qaytarardim, o'zim qilar edim. Yaxshilik qilinglar deb aytar edim, o'zim qilmas edim." Allohning huzurida qilmaydigan ishlarni gapirishliginglar o'ta manfur ishdir. Demak, musulmon odam, musulmon muallim gapirayotgan narsasiga avvalambor o'zi amal qilishi kerak bo'ladi. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi robbil alamin. Bala aqibatu lil muttaqin. As-salatu was-salamu ala sayyidina Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Musulmon kishining axloqi xususidagi darslarimizni davom etamiz. Bugun inshaalloh o'tgan jumada boshlaganimiz musulmon muallim, musulmon o'qituvchining axloqi. Inshaalloh mana bugun ikkinchi qismini o'qib tugatgan bo'lamiz. Qisqacha takrorlashni qilib qo'yadigan bo'lsak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Innalloha va malaikatahu la yusalluna ala muallimin nasil khayra hatta la haytana fil bahr" فَاسْتَغْفِرُ لَهُ وَيُسَلُّونَ عَلَى مُعَلِّمِ النَّاسِ الْخَيْرَ İmam-ı Tirmizi rivayeti. Peygamberimiz aittiler, elbette Allah Ta'ala ve malaikeler adamlarca yakşilikini talim veredigen, yakşilikini üretedigen kişiye salavat aittiler. Hatta ki sudaki balıklar adamlarca yakşilikini talim veredigen kişilerce istiğfar aittiler ve onge salavat aittiler. Ötken dersimizde muallimning ilmi haqida suhbat qildik. Uning ilm darajasi va doimiy suratda ilmini rivojlantirib turishligi zarur. Ikkinchidan, o'qituvchi o'zi bilgan narsasini o'quvchilarga yetkaza bilishni, bilishligi haqida aytdik hamda sabr haqida. Musulmon muallimning o'zi bilan bo'lgan muomalasida aytib o'tdik, u ixlosli bo'lishligi kerak. U pensiya uchun yoki pasodiy uchun yoki bo'lmasam oylik uchun emas, Alloh uchun mehnat qilishligi kerak. Agar shunday qiladigan bo'lsa, uni har bitta aytgan so'zi, har bitta bosgan qadami ibodat bo'ladi. Modomiki odamlarga yaxshilik o'rgatar ekan. Tashqi ko'rinishi chiroyli bo'lishligini aytdik, ibratni aytdik. Mana inshaalloh 4-chi bandiga keldik. Musulmon o'qituvchi va'dasiga vafo qiladigan bo'lishligi shart. Va'daga vafo qilishlik. Maktabdami, madrasadami, o'zining ish joyiga borarkan va'da qilingan vaqtda borishligi kerak va va'da qilgan narsasining ustida muallim turishligi kerak. Aks holda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan munofiqning alomatlaridan bittasi unda paydo bo'lib qoladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Arba'atun man kunna fihi kana munafiqan xolisan." Quyidagi 4 sifat kimda topilsa, yani to'ralasi bo'lsa, shu odam xolis munofiq. Agar shu sifatlardan birortasi topilsa bir odamda, demak shu odamda munofiqlikning bir alomati bor. Va'da bersa bajarmaydi, omonat qo'yilsa xiyonat qiladi, arazlashib birov bilan arazlashib qoladigan bo'lsa, ochiq dushmanchilikka o'tadi, agar ahdlashsa, kelishsa xiyonat qiladi. Yana bir rivoyatda gapirsa yolg'on gapiradi deydi. Modomiki muallim ta'lim berar ekan, u ibrat bo'lishiga kerak. Endi ibrat bo'ladigan odam va'dasiga vafo qilishligi kerak.
Çünkü bu Müslüman muallimning, Müslüman o'qituvchining axloqidir. Beşincisi, tilni tiyishlik. Müslüman sıfatida, Müslüman muallim sıfatida o'qituvchi tilini saqlashligi kerak. Çünkü beadab gapirishlik, g'ibat, shikoyat, chaqimchilik qilishlik bu kim bo'lishdan qat'iy nazar musulmon odamga harom bo'lgan narsa va xususan muallimga harom bo'lgan narsa. Çünkü undan o'rganadi. Alloh taolo Qur'onda aytadi: "Va la taqfu ma laysa laka bihi ilm. Inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Ey inson, o'zing aniq bilmagan narsaga ergashma. Çünkü quloq, ko'z, dil bularning barchasi to'g'risida har bir inson mas'ul bo'lur. Ya'ni eshitganiga, gapirganiga, ko'rganiga qiyomat kunida inson javobgar bo'ladi. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. U biron so'z talaffuz qilmas, magar talaffuz qilsa, uning oldida hozir va nozir bo'lgan bir kuzatuvchi bor. Ya'ni farishta borki, undan chiqqan har bitta so'z yozib turadi. Bu kalami ibn Adam alayhi la lahu deganlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Odam bolasini og'zidan chiqqan gap uni foydasiga emas, zarariga bo'ladi. Qanaqa so'z chiqishidan hatto nazar zarariga bo'ladi. Faqat degan payg'ambarimiz amri ma'ruf bo'lsa, Allohning zikri bo'lsa, Qur'on tilovati bo'lsa bu foydasiga. Endi bir kunda og'zimizdan chiqadigan so'z bilan bir hisob kitob qiladigan bo'lsak, qanchasi zikr, qanchasi Qur'on, qanchasi amri ma'ruf va qanchasi boshqa narsa. Ana shu uchalasidan boshqa har bir so'zimiz qiyomat kunida siz bilan bizni zararimizga hujjat bo'ladi. Endi musulmon o'qituvchi xususan ehtiyot bo'lishi kerak bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Muoz ibn Jabal roziyallohu anhuga nasihat qilar ekan aytadilar: "Kuffa alayka hada aw amsik alayka hada." Mana buni tiy dedi payg'ambarimiz. Lekin mana buni saqla dedi-da tilini ushladi. Muoz ibn Jabal aytdilar: "Biz gapirgan gapimizga ham hali javob beramizmi?" dedi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Ey Muoz, onangiz sizni yo'qotib qo'yib yig'lasin. Insonlarni jahannamga uloqtiradigan narsa tillarining hosilasi emasmi? Insonlarni jahannamga ko'prog'i tili sabab tushib ketadi. Tili sabab tushib ketadi. Shuning uchun musulmon o'qituvchi tiliga juda ham hushyor bo'lishi kerak bo'ladi." Keyingi hadis aynı mana shu tilga taalluqli bo'lgan hadis. Rasululloh aytadilar: "Man yazmanu li ma bayna lihayayhi va ma bayna fakhidayhi azmanu lahul janna." Kim menga ikki soqoli va ikki soni o'rtasidagi a'zolarni tiyishligini, kafilligini bersa, ikki a'zosini tiyishligini, kafilligini bersa, men unga jannatni kafilligini beraman. İnsan tiliga ehtiyot bo'lsa, farziga ehtiyot bo'lsa, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam jannatni kafilligini beraman deydi. 6-si. G'ibat va chaqimchilikdan ehtiyot bo'lishlik. Muallimlar o'zlari biladi. Darsni tugatib, o'qituvchilar xonasiga chiqqanidan keyin xullas o'zlari bilishadi. Mana shu narsadan xushyor bo'lishlik kerak. Chunki Alloh taolo Qur'onda "Vala yaqtab ba'dukum ba'da" biringlar biringlarni g'ibat qilmanglar degan. Alloh taolo oyat karimada shunday aytibdi: "Ayrimlaringlar ayrimlaringlarga g'ibat qilmanglar." Davomini qarang. Alloh aytadi: "Sizlardan biron kishi o'zining o'lgan birodarining go'shtini yeyishni yaxshi ko'rurmi?" Kim o'zining o'lgan birodarining go'shtini yeyishni yaxshi ko'radi? Ana, yomon ko'rdingizmi? Bas günahligi bundan ham og'irroq bo'lgan g'ibatni yomon ko'ringiz. Allohdan qo'rqing, albatta Alloh tavbalarni qabul qiluvchi bo'lgan mehribondir. G'ibatdan o'zi hammamiz ehtiyot bo'lishimiz kerak va xususan muallimlar. Wala tuti' kulla hallafin mahin hammazin mashsha'in binamin. Ey Muhammad, yana siz har bir tuban qasamxo'r, g'ibatchi yu gap tashuvchiga itoat qilmang. Biz nimaga muallimni ishini bunchalik muhim deb aytyapmiz? Faraz qilinglar. Faraz qilinglar. Bir maktabda 100 ta o'qituvchi bor.
Şu 100 ta o'qituvchi boring 2000 ta bolaga ta'lim bersin. Endi shu 100 ta o'qituvchi har bittasi Allohdan qo'rqib ishlasa. Faraz qiling-da, qiyomatda javob berishingni o'ylasa, yelkasiga qo'yilgan omonatni bir kun so'ralishidan xavotirda tursa, tekshiruvchi komissiyadan qo'rqibmas, Allohdan qo'rqib ishlasa, aytgan so'ziga birinchi o'zi amal qilsa, bolalarga ibrat bo'lsa, o'quvchilariga atrofdagi odamlarga nisbatan rahim shafqat, mehribonlik degan sifatlarni uni qalbida tarbiya qilsa, dunyoga yeb ichgani kelgan emas, dunyoga imtihonga kelgan, odamlarga, xalqiga, ummatiga yaxshilik qilib qolishlik kerakligi va bu narsani g'animatiga va umuman umrni g'animat ekanligini tushuntiradigan o'qituvchilardan 100 tasi ishlasa, samarasi qana bo'ladi? Samara bo'ladi albatta. Zo'r samara bo'ladi. Endi buni aksini qarang. Agar bir o'qituvchi bo'lsa, yelkasidagi mas'uliyatni tushunmasa, qiyomatda omonatligi, buni hisob-kitobini bilmasa, bolalar o'zi umuman qiziqmay qo'ydi o'qishga deb turib tashlab qo'ysa, oyligim oz, oyligim yarasha ishlayapman deb turib beparvo bo'lsa, darsni soat o'tkazishlik uchun o'tadigan bo'lsa, aytganiga amal qilmasdan yoshlarga ibrat bo'lmayotgan bo'lsa, o'zini gapirayotgan gapi bitta vodiyda, hayotda qilayotgan ishini qilsang ikkinchi adirda. Bunaqa o'qituvchilarda ham qilgan ishini samarasi bo'ladi-a? Bo'ladi. Boshqacharoq bo'ladi samarasi. Esingizdan chiqmasin, dunyoda yashayotgan ulug' insonlarni qarang-da, qo'mondonmi, siyosatchimi, sarkardami, kashfiyotchimi, muallimmi, hammasi muallimlarning qo'lidan o'tgan. To'g'rimi? Ana shu muallimlar bu bolalardagi qobiliyatni, layoqatni ko'rganda shu qobiliyatini, iste'dodini ko'tarishiga yordam bergan, ko'nvormagan. O'sha ustozlari, o'sha muallimlari bu insonlarni buyuk inson bo'lishlikka yo'lavorgan. Bizi bolalarimizdan shu qobiliyat bor, faqat shuni yo'laydigan ustozlar kerak. Chunki qiyomatda javob beriladi. Muallimni, o'qituvchini yelkasida juda katta omonat bor, chunki bu ummatni ertangi kunni tarbiya qilyapti bular. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Imom Muslimning sahihlarida keltirilgan hadisda so'raydilar. Atadruna mal g'iba? G'iba nima? Bilasizlarmi? Sahobalar Alloh va Rasuli biluvchilar deb javob berishdi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytdilar, g'ibat birodaringni u yoqtirmaydigan narsa bilan, so'z bilan eslashing. Bir so'z bilan eslaysiz, bir so'z gapirasiz, shu birodaringizga yoqmaydi bu narsa. Sahobalar aytishdiki, ya Rasululloh, agar biz aytayotgan sifat yoki so'z shu birodarimizda bo'lsa-chi dedi. Payg'ambarimiz aytdilar, sen aytayotgan sifat unda bor bo'lsa, shunda g'ibat qilding. Agar unda yo'q sifatni unga nisbat qilgan bo'lsang, sen unga bo'xton qilding dedi. Demak, g'ibat bo'lmasligi uchun biz gapirayotgan gapimiz faqatgina yaxshi gap bo'lsa, shunda g'ibat emas. Ana uzunmo, kaltamo, semizmo, oriq dedimi? Yoqmaydimi shu gapni aldi odamga? Demak, shu narsa g'ibat bo'laveradi. Endi g'ibat shu ekan, chaqinchilik nima? Namima nima? Namima ikkita odamning o'rtasida kelishmovchilik paydo bo'lishiga sabab bo'ladigan. Ikkita odamni urushtirib qo'yadigan gapni ko'tarib yurishlik bu chaqinchilik bo'ladi. G'ibatchi, chaqinchi odam jannatga kirmaydi. Keyingi bandi ilm sadaqasi. Muallim ham sadaqa qilish kerak. Muallim o'zi oyligi qancha yo? Undan sadaqa so'rasalar, muallim nima sadaqa qiladi? Alloh aytadi. Qul li ibadiyallazina amanu yuqimus solata va yunfiqu mimma razaqnahum. Ey Muhammad, iymon keltirgan bandalarimga ayting. Namozni to'kis ado qilsinlar, hamda biz ularga rizq qilib bergan narsalardan infoq ihson qilsinlar. Muallimda nima bor? Alloh taolo nima bilan rizqlantirdi muallimni, o'qituvchini, mudarrisni? Ilm bilanmi? Aynan mana shu Alloh boshqalarga bermagan, lekin senga bergan ilm degan rizqni odamlarga tarqatishing, sadaqa qilishing kerak. Biz deganda sadaqa deganda faqatgina nimani tushunamiz? Pulni tushunamiz.
kiyim kechada yema ochmoq tushunamiz. Yo'q, naqa emas. Bir usta o'zini shogirdlariga hunarni yaxshi o'rgatayotgan bo'lsa, demak bu odam sadaqa qilyapti. Sadaqaning ma'nosi keng. Endi muallimning sadaqasi nima? Unga berilgan ilmni odamlarga yetkazishlik. Masalan, ayrim ota-onalar farzandlarini alohida bir xususiy dars olishini xohlaydida, muallimni yollaydi. Alohida xizmat haqqi beriladi, 3-tami, 4-tami alohida o'qitadi. Muallim ana shu qo'shimcha dars o'qimoqchi, lekin qo'lida imkoniyati yo'q o'quvchilarga sadaqa qilsa, yarim pulni olib o'qitsa sadaqa shu. Imkoniyati ozroq bo'lgan bolalardan ehtimol pulini olmasdan yoki olsa ham yarmini olib xususiy o'qiyotganlarga qo'shib qo'ysa, mana shu sadaqa bo'laveradi. Imkoniyati bormi? Ma'lum birodarlar, bor. Demak, sadaqa qilaylik. Undan tashqari, nimani infoq qilsak, ana shu narsamiz ko'payadi. Alloh yo'lida pul sarflasangiz, pulingiz ko'payadi. Vaqtingizni sarflasangiz, vaqtingizga Alloh baraka beradi. Umringizni sarflasangiz, umringizga baraka beradi. İlminizi sarflasangiz, Alloh sizga ilmingizga baraka beradi. İlminizi o'sishini xohlaysizmi? Sadaqa qiling. Alloh taolo hadis qudusida shunday marhamat qiladi. Ya ibn Adam, anfiq unfiq alayk. Ey odam bolasi, infoq qil, men ham seni infoq qilaman. Bu so'zimizga dalilda bu. Men yo'limdan nimani bersang, men senga shu narsani ziyoda qilaman. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadisda ma min yawmin yusbihul ibadu fihi illa malakan yanzila. Odamlar tong ottiradi. Har tongda ikkita farishta osmondan tushadi-da, ikkalasi ham duo qilib turadi. Biri aytadi: "Allohumma ati kulla munfiqin xalafan." Yaqulu al-akhar: "Allohumma ati kulla mumsikin talafan." Har bir infoq qiluvchini to'ldir deydi bittasi. Nimani bergan bo'lsa, shu narsani o'rnini to'ldir deydi bittasi. Ikkinchisi aytadi: "Har bir mumsikka talofat yetkaz." Mumsilik bilan bir narsa ko'paymaydi. Ayr buni aksi infoq qilsa ko'payadi. Bu faqat o'qituvchilarimizga emas, hammaga tegishli bo'lgan narsa. Shuning uchun sadaqa qilib, ihson qilib puli kamib qolgan emas. Payg'ambarimiz qasam ichib aytadilar, Allohga qasam, qilgan sadaqanglar molingizni ozaytirib qo'ymaydi deydi. Bu musulmon muallim va o'qituvchining o'zi bilan bo'ladigan muomalasi edi. Mana endi musulmon o'qituvchini o'quvchilar bilan bo'ladigan muomalasi qanday bo'lishi kerak? Muallimni o'zini o'quvchilari bilan, talabalari bilan qiladigan muomalasi. Qaniydi muallim bilan talaba aka-ukadek, ota-boladek bo'lib ketsa. Bir-biriga xuddi bir eng yaqin birodaridek, eng yaqin aka-ukasidek muomala qilsa. Bir-biriga suyana olsa. Zo'r bo'lar edi. Zo'r bo'lar edi. Agar muallim qalbini ochib, bolalari bilan boy gapirayotgan o'quvchilar bilan birodar bo'ladigan bo'lsa, bu bola o'qituvchisini hurmat qiladi. O'zlariga ibrat deb biladi. Har bitta gapirgan gapiga quloq soladi. Odatda bolalar otasi bilan ko'proq bo'ladimi vaqti o'tishi yo muallimi bilanmi? Ha, demak kim yaxshi bo'lsa, yaxshilikni o'rgansa ham, yomonlikni o'rgansa ham muallimini o'rganadi. Uyga kelsa otasi charchab kelgan bo'ladi, yo kelmagan bo'ladi, yo yotib uxlab olgan bo'ladi. Kimdan o'rganyapti bu narsani? Nimani o'rgansa ham shu ko'chadan o'rganyapti, muallimidan o'rganyapti. Demak, muallim, musulmon muallim o'zini o'quvchilari bilan birodardek, ota-boladek, aka-ukadek muomala qilishlikka intilishi kerak. Ikkinchidan, ko'zini tiyish, bu o'ta bir muhim masala. Ko'zni tiyish. Ha, men o'qituvchiman, qanaqa qilib ko'zimni tiyaman? Albatta, yoshga katta sinfda o'qiydigan bolalar, qizlar u balog'at yetib qolganlar. Qanaqa qilib endi qaramayman? Bu qanday qilib ko'zimni tiyishim mumkin? Birodar, bu gap sizga yoqadimi, yoqmaydimi? Biz shariatda hukmini aytyapmiz. Modomiki musulmonman deyapsizmi, muallim musulmonman deyapsizmi, sizga shariat balog'atga yetgan mana shu qizlarga ko'z tikishlikdan, tikilib qarashlikdan shariat man qiladi. Biz musulmon axloq haqida gaplashyapmiz. Alloh taolo aytadi: "Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim." Ey Muhammad,
mu'minlarga ayting, ko'zlarini tiysinlar. Biz bu gapimiz bilan o'qituvchi yomon odam, u bir fahsh qiladi deb yomon gumon qilmang. Biz faqat shariatni buyrug'ini aytib qo'yapmiz xolos. Jarir ibn Abdulloh payg'ambarimizdan so'radi, roziyallohu anhu, to'satdan tushib qoladigan nazar haqida. Tushib qoladigan ko'zi. Payg'ambarimiz aytadilar, isrif bosar ekan. Ko'zini olib qochmang. Bir marta tushganiga gunohkor bo'lmaydi. Ko'zini olib qochdi, unga gunohkor bo'lmaydi. Ali roziyallohu anhu aytardi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, "La tudbi'u nazrata bin nazrati fa innaha daridu zina." Ey Ali, bir nazar ketidan boshqasini eltishmang. Zero u zinoning elchisidir. Ha, masalan bir qiz, o'quvchi qiz kelib bir narsa so'rasa, tikilib turib javob berish shart emas. Yonidagi bir boshqa odamga qarab, o'g'il bolaga qarab yoki bir umuman boshqa tomonga qarab javob berish ham mumkin. O'zi bilamiz buni, shunaqa mumkinligini. Tikilib qarashlikdan shariat man qiladi. Yana qaytib aytamiz. Biz faqat shariatni hukmini aytib qo'yapmiz xolos. Ko'ziga ehtiyot bo'lsin musulmon o'qituvchi. Uchinchidan, talabalar, o'quvchilar orasida adolat qilish. Bir mavzuni bir marta tushuntirdi, hammaga bir xil yetkazildi, bo'ldi, adolat bo'ldi. Shundaymi? Adolat bo'lmadi. Chunki zehni zo'r bo'lgan bola bir martada tushundi, zehni o'rtacharoq odamga ikkinchi marta tushuntirish kerak. Zehni pastroqqa uch marta tushuntirish kerak. Shunaqa qilmadingizmi? Adolat qilmadingiz, gunohkorsiz, siz zulm qildingiz. Chunki ikkinchi marta eshitishlik takrorlab shu o'quvchini, zehni o'rtacharoq o'quvchini haqqi edi. Zulm nima? Zulm har bir haq egasini haqqini bermaslik. Zehni zo'rladi, haqqi bitta dedi. Bir marta tushuntirdingiz, bo'ldi ketdi. Zehni o'rtacharoq ikki marta tushunish eshitish kerak, uni haqqi. Ikki marta qaytarmadingizmi, gunohkor bo'lasiz. Demak, adolat qilsin muallim o'quvchilarning o'rtasida. Chunki Payg'ambarimiz aytganlar, "Iyyakum va zulm, fa inna zulma zulumat yawmal qiyamah." Zulmdan ehtiyot bo'linglar. Zero zulm qiyomat kunida zulmatlarga sabab bo'ladi deydi. Demak, har bitta balani o'zini haqqini beraylik. Endi muallim birodarlarimiz o'zlari yaxshi biladi, o'qituvchi qana qilib zulm qilishi mumkinligini, qolgan tafsilotlarni o'zlari tushunishib oladi. Alloh Qur'onda aytadi: "Inna Alloha ya'muru bil adli wal ihsani va ita'i zil qurba va yanha anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun." Albatta Alloh adolatga, chiroyli amallar qilishga va qavmi qarindoshga yaxshilik qilishlikka buyurur, hamda buzuqlik, yomon ishlar va zo'ravonlikdan qaytarur. U zot shoyat, ibrat, eslatma olasizlar deb sizlarga pand nasihat qilur. To'rtinchidan, modomiki biz musulmon o'qituvchi haqida gapiryapmiz ekan, musulmon o'qituvchi har bitta o'qituvchi bo'lmagan oddiy musulmonda singari hayoti da'vat bo'lishi kerak. Savdogarmi, haydovchimi, nima mehnat qiladi? Qat'iy nazar, musulmon odam hayotida islomni ko'rsatsa, demak bu odamning hayoti ibodatga aylanadi. Shundoq bo'lganidan keyin muallimning hayoti boshqalardan ko'ra ibodat, boshqalardan ko'ra da'vatroq bo'lgan hayot. Bir paytlar bo'lgan edi birodarlar. Maktablarda Allohni yo'q deydigan ta'limni berishga o'qituvchilar ishlatar edi. Kufrga asbob qilar edi. O'qituvchi kufrda asbob edi. Allohni yo'q degizar edi. Ro'zalarni ochtirar edi. Bu kattalar yaxshi biladi bu narsani. Alhamdulillah bu tuzum, bu davr o'tdi. Alhamdulillah. Endi musulmon, musulmon ota bobosi musulmon bo'lib kelgan erkak ayol o'qituvchilar Allohni yo'q deyishlikka majbur edi. Va bolalarga ham shu narsani gapirishga majbur edi. Qarang, o'sha davrni eslab turib, yana ayrimlarimiz o'shqat yaxshi edi, gugut bir tiyin edi, tuz 7 tiyin edi, shakar 78 tiyin edi, bir so'mga 7 non berar edi. Ey birodar, o'yla, seni kofir qilib turib qoningni boqqan ekan, rozi bo'lasanmi hozir shu narsaga? Hajni o'ylaganmisan? Bolangni Qur'on o'qishligini tasavvur qila olmading o'sha paytda? Uchinchidan, o'sha davrda qo'nsayotgan akalar mana tomonni ham bir eslab qo'yinglar. Rizq Allohning qo'lida ekan. Ochimizdan o'lmayapmiz, alhamdulillah. O'q avvalgidan ko'ra tuziroq bo'lyapti hayot. Eng asosisi iymon bilan,
Müslüman okuduğu özünü hatta hareketi bilen, yapırken yapıp bilen, kılıyken işi bilen, babalarını Allah'dan korkuşlukla, amanatlar buluşlukla, halkaya faydalı buluşlukla terbiye kılabilen adamlar. Falas kılın, bir okuduğu zor ders otardı. Zor taylanıp geledi. Ne için? Allah'dan korkattı o. Vakti de geledi, vakti de geledi. Ne için? Allah'dan korkattı da o. Okuçulardan zor muamele de. Ve şikayetten kılmıyordu aileyin azda giden. Ne için şikayet kılmıyordu başkaları kıyandı? O Müslüman da o. Allah'dan korkadı da. Değil mi? Müslüman okuduğu İslam buna yaşaşlığı öz özüden ona buladı. Davet buladı. Kulamıydı değil mi? Kulamıydı okuduğu için. Eğer bana şu biz ateyken okuduğu için hayatta kılıyken işi de Allah'tan korkup yaşasa bu kim görüşüydü? Ve Müslümanlık için şimdi kılıyken açsa kim görüşüydü? Allah'a kadar. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَى اِلَى اللّٰهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ اِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِم۪ينَ Kırın, İslami ahlakta şunu kürsatı koyup durup, etse. Adamlarını Allah'a davet kılgen ve özü hem yakşı amel kılıp, şek şubhasız min, Müslümanlardandır men diyen kişiden hem çıraylı olarak sözle göğücü kim var? Fakat yapar mıydı İslam'da? Amalda kürsatıp durup, ben Müslümanlı gülücü şuna kadar dese, bundan çıralı olarak yapabilen adam var mı da vallahi soru yaptı. Beşinciden okuduğucu, okuyucularını halıdan haberdar buluş gerek. Keç kap gelerek, her sefer. Böyle de şu okuyucusu uzağından geledi, yol kere pulu yok, piyada geledi. Her sefer piyada gelende, keç kalıp gelende, malamat kımasın. Şu okuyucusunu halıya az yine yetip koysun. Peki, hemen tölavlarını, abdeli vakti de tölav mıydı? Malamat kımet etsin. Ta atası kolu geçip, abdeli verirdi. Eğer birse şey, uyan barıp aydadır, bana kaya pul gereken deydi. Üyüdeki şaratı, naçarlıkıdan beri ama yaptı atası. O kekende, ne abdeli değil, kaçan abdeli sen, malamat kımasın, halıya yetsin. Bana şu yan ihsan, bana şu yan sadaka. Eğer beri ama diyen olsa, beri ama diyen o kadar geçin, iki dizi koyulsun, soramazsın şundan. Kasab olup kemiyordu. Eğer okuduğu özü bağlanmasa, hiç olmasa iki de otağını dersenken bana havara koyuladı mı bolluyken de koysun. Bilesi ağrı benim adı okuduğun payetizde kegen adam başkası kadirliği buladı. Faras kılın yani şu okuduğu olsa kegen adam. Ar-Ruhamâ'u yerhamahumur-Rahman irhamu man fil ard yerhamukum man fil semâ. Peygamberimiz aytadılar rahimdir kişilerge Rahman rahim kıladı. Yerdekilerge rahim kılıyorlar, Osmanlı'daki zatçılarge rahim kıladı. Demek muallim özünü okuyucularge nisbeten rahimdir buluşmak gerek, onların halıdan haberdar buluşmak gerek. Halil ibn-i Ahmet, rahmetullahi aleyh, talim barası da adamları törge bölerken. Bir kişi var, o biledi, köpner sana, ve bilinçliğini hem biledi. Bu adam alim, ondan sonra örgeniyle. Bir adam var, ikinci adam bu, biledi ama bilişini bilmeydi. Bu köpçülüğümüz şuna kalmış. Bilemiz, bilişimizi bilmeyimiz. Biz onlarca bilgenlerini esletip koyuyorlar. Yani bir kişi var, o bilmeydi. Şimdi sen, bilmezliğini biledi. Bu kişiye yol görsatıyorlar. Dördüncü adam, bir kişi var, o hiç neseni bilmiydi. Bilmezliği niye bilmiydi? Bu adam cahil, bundan yüzü gülüyorlar dedi. Adamlar da köprağı ikinci kısım adamlar. Bilişadı, isten çıkarıp koşu, hee, manakayı daha da koyardı. Şimdi adamlar da yamanı kim? Adamlar da yamanı, bilmiydi öz iş neseni. Bilmezliği niye bilmiydi? Ve biliş niye haklamıydı? Bunu da adamlar uzağa doluyorlar dedi. Hususi ders veriş. Eğer bir okuducu, okuyucular umumi dersten arahıda yani hususi ham ders alışılığı için umumi dersini eplep, çala çöpü ötküzü koyup hususi ders alıyorkenlerge kamil ders verirken olsa bu adam haram amaklı yaptı. Kaytarı vaytemem. Umumi derste çala ders ötedi,
Bolalar alohida kelib xususiy dars o'qishligi uchun va alohida kelib pul to'lashganidan keyin to'liq dars o'tadi. Bu odam harom ish qilyapti. Nima qilish kerak bu odam? Bu odam umumiy darsda komil qilib o'tib turib, alohida dars o'ting deb kelgan odamga aytish kerakki, men sinfda qaysi darsni o'tgan bo'lsam, shu darsni sizlarga ham aytaman. Alohida ilm bermayman. Faqat takrorlab berganim uchun, sizlarga vaqtimni sarf qilganim uchun menga to'laysizlar. Shunda halol bo'ladi. Tushunarlimi? Chunki chola ta'lim berishlik harom edi-da. Endi chola ta'limni berib turib, alohida kelib o'qishlikka majbur qilyapsizmi? Demak, siz harom yeyapsiz. Payg'ambarimiz aytadilar, "Kullu lahmin nabata min haromin fannaru awladihi." Harom bilan ungan har bir go'sht jahannamda kuyishlikka loyiq. Tushunarli bo'ldi? Umumiy dars zo'r o'tsin, undan tashqari alohida o'qiyman desa, shu dars beriladi. Takrorlab bergan uchun xizmat haqqi oling, vaqtingizni sarflaganingiz uchun, alohida ilm uchun emas. Xususiy dars berayotgan muallim xilvatda qolmasligi kerak. Ayrim kishilar o'zini farzandlarini uyiga kelib muallim ta'lim berib ketishini xohlaydi. Endi agar shu farzandda qiz bo'ladigan bo'lsa, bu muallim shu xonadonda erkak kishi bo'lmasa, bu o'quvchi qizning yonida biror-bir mahram bo'lgan erkagi bo'lmasa, kirishligi mumkin emas. Agar bu muallim erkak Qur'ondan dars berayotgan bo'lsa. Payg'ambarimiz aytadilar: "La yahlulanna rajulun bi imratin illa ma'a zi mahram." Bir erkak yonida mahrami bo'lmagan bir begona ayol bilan bir joyda xilvatda qolmasin. Bir erkak yonida mahrami bo'lmagan bir begona ayol bilan bir joyda xilvatda qolmasin. Endi muallim bo'yiga yetib qolgan bo'yiga qiz bilan bitta xonada alohida qolishligi bu shariat man qilgan ishlardan. Agar Qur'ondan dars berayotgan bo'lsa. Boshqa hadisda payg'ambarimiz aytadilar: "Majtama rajulun va imro'atun illa va kana shaytonu salisuhuma." Agar bir erkak va bir nomahram ayol bir joyda xilvatda yolg'iz qolarkan, shayton ularning uchinchisi bo'ladi. Muallim birodarlar, mana shu narsaga e'tibor qaratishlik kerak bo'ladi. Biz endi albatta bu o'qituvchi haqida yomon gumonda emasmiz. Biz faqat shariatda, dinni, Allohning hukmini yetkazib qo'yapmiz xolos. Bularning barchasi biz musulmon o'qituvchining ilmi, nafsi va talabalar bilan bo'ladigan muomalasi haqida. Musulmon o'qituvchining axloqi haqida aytmoqchi bo'lganlarimiz. Ummatni ertangi kuni mana shu muallim o'qituvchilarning qo'lida. Bu muallimlar ertaga Alloh taoloning huzurida turadi. Har bitta aytgan so'ziga, har bitta bosgan qadamiga javob beradi. Alloh subhanahu va taolo barcha musulmon o'qituvchi, muallim, mudarris, aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz qilayotgan ishini ibodat bo'lishiga o'zini tavfiq bersin. O'zidan qo'rqib ishlaydigan bandalardan qilsin. Va siz bilan bizning farzandlarimiz ana shularni qo'lida to'g'ri tarbiya olishlikka Alloh taolo tavfiq bergan bo'lsin. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.